Assalamu alaikum, hürmetlik aziz Uyghur vatandaşlar. Ben Tahir men Uyg'uriyan bo'laman. Bugun Amerika poytaxti Washingtondan sizlarga muhim bir tema haqida ko'rsatgan emgikimizni o'rtoqlashmoqchi bo'ldik. Bu tema Amerikaningki Xitoy haqidagi tarixiy siyosatning burilishiga vakillik qiladigan Amerika muavin prezidenti Mike Pence'ning 10 ayning 4-kunisi Hudson institutida so'zlagan, ya'ni Amerikadagi konservativlarniki aqllarning biri bo'lgan Hudsonda so'zlagan tarixiy nutqi. Bu nutq so'zlanishdan bir kun burun Aqsaray hukumati mushu barliq axborot vositalariga so'zlanmoqchi bo'lgan nutqda Amerika hukumatiniki Xitoyga qartilgan umumiy siyosatini sharhlaydiganligini alohida til qilib o'tdi. Bu nutq e'lon qilingandan keyin dunyodagi barliq siyosiy sohadagilarniki intayin zo'r diqqatini qo'zg'adi. Shu nuqtadan Uyg'ur ziyolilarimi, siyosiy faoliyatchilarimi bu nutqqa yaxshi inkoslarni berdi. Men Amerikada turayotgan nurg'un qarindoshlarimizning talabi bo'yicha bu nutqning Uyg'urcha tarjimasini to'liq tarjima qilib chiqdim. Sizlarga bugun shu nutqning Uyg'urcha tarjimasini o'qib bermoqchi. Endi sizlarning xabaringiz bo'lgandek, biz qalam bilan faoliyat bilan shug'ullanib kelyapmiz. Zarur bo'lmagan ahvolda biz men videoga chiqib so'zlab ketmaydim shu qarindoshlarimizning talabi bo'yicha buning zarurligini his qilib sizlarga o'rtoqlashishni o'yladik. Bu nutqcha 47 minut atrofida davomlashadi. Shunga qarindoshlarga vaqtini diqqatini berishini umid qilaman. Rahmat. Mike Pence'ning Hudson institutida so'zlagan tarixiy nutqi. Tanıştırğınız üçün köp rahmet. Ken. İşençilikler grupsi a'zolariga, Doktor Michael Pillsbury'ga, alayid mehmonlarga, hammalarga köp rahmet. Hudsonga kelganimdan sharaf his qilaman. Kelgusi haqida o'zgacha o'ylaymiz. Mana bu Hudson institutining shuaridan iborat. Yarım asrdan ko'proq vaqtdan beri mazkur institut yer shari bexatarligi, gullanishi ve erkinlikini ilgi sürüş için özünü bağışlap geldi. Gerçi yıllardan beri Hudson'ның merkezi ornu almaşkan bolsumu, ama bir narsa izchil davam kıldı. Sizler hemişe intayin mühim bir haqiqatni ilgi sürüp keldinglar. U bolsumu Amerika'nın rehberligi dunyoga yorug'liq ilib keladi. Bugün sizlarga davlat ichi ve xalqarada Amerika rehberligi ruhining yo'l boshchisi, Amerika Qo'shma Shtatlarining 45-navbatlik prezidenti Donald Trumpning tabrik salomini ilib keldim. Bu qitimliq hukumatning dastlabki mezgillaridan boshlab Prezident Trump Xitoy va prezident Shi bilan bo'lgan munosabatni oldingi o'ringa qo'ygan edi. O'tgan yili 6 aprelda Prezident Trump prezident Shi'ni Mar-a-Lagoda kutib olgan edi. Shu yili 8 noyabrda Prezident Trump Beijingga ziyoratga bordi. Xitoy rahbarlari uni qizg'in qarshi oldi. O'tgan 2 yildan beri Prezident Trump Xitoy Xalq Cumhuriyati prezidenti bilan kuchli munosabat o'rnatdi. Shundaqla o'rtaq manfaatli masalalarda eng muhimi Koreya Yarim orolining yadrosizlashtirishiga o'xshash masalalarda nihoyat hamkorlashdi. Bugun oldinglarga kelib so'zlashimning bir sababi bor. Amerika xalqining shuni bilish haqqi borki, biz so'zlayotgan mush daqiqada Beijing Amerika Qo'shma Shtatlarida o'zining ta'siri va manfaatini ilgari surish uchun barliq hukumat tadbirlari, jumladan siyosiy, iqtisodiy va harbiy vositalarni qo'llanib kelmoqda. Xitoy yana har qachonqidan bakrak oldin qo'lsiz xarakterli tadbirlarni qo'llanib, davlatimizning ichki va tashqi siyosatiga ta'sir ko'rsatish va aralashish uchun kuch ishlatmoqda. Bizning hukumatimiz Xitoyga inkas qaytarish uchun mushu munbar zallarda uzundan beri tashabbus qilinib kelgan prinsiplar va siyosatlarni qo'llanib, hal qiluvchi harakatlarni qo'llandik. Prezident Trump o'tgan dekabrda e'lon qilingan davlat bexatarlik strategiya dokladida yangi buyuk kuchlar raqobati davrini bayon qildi. Chet el davlatlari o'zlarining rayon va yer sharidagi ta'sirini kuchaytirishni boshladi. Ular Amerikaning geopolitikalik afzalliklariga xis qilib, yer shari tartibini o'z foydasiga yangilash uchun tirishmoqda.
Bu strategiyada Prezident Trump Amerika Qo'shma Shtatlarining Xitoyga qarta bir yangi tadbir yo'lga qo'yganligini ochiq qildi. Biz adillik, barobarlik va egilik huquqiga hurmat qilishni asos qilgan munosabat izlaymiz. Va bu nishonga yetish uchun kuchlik va mos qadamlik harakatlarni qo'llandik. Prezident Trump o'tgan yili Xitoyni ziyorat qilganda aytgandek, bizning ikki davlat o'rtasidagi munosabatni kuchaytirish va fuqarolarimizning hayotini ilgari surish fursatimiz ilham bor. Bizning kelgusi haqidagi qarashimiz Amerika bilan Xitoy ochiq yo'riq bo'lish va do'stlik asosida munosabat o'rnatganimizdek, o'tmishimizdagi eng yaxshi taraflar ustiga qurilgan. Bizning yosh davlatimiz inqilob xarakterlik urushdan keyin yangi eksport bozori izlash uchun yo'lga chiqqanda Xitoy xalqi odamgiya va yung qachlab kelgan amerikalik savdogarlarni qarshi olgan edi. Xitoy 100 yillik numus mezgilida kamsitilish va xo'rlanishga uchraganda Amerika Xitoyni xo'rlig'ichilar sifiga qo'shilishni rad qildi va Xitoy bilan erkin savdo qilish, ularning egilik huquqini qo'g'dash uchun ishni ichib o'tish siyosatini tashabbus qildi. Amerika missionerlari Xitoy qirg'oqlariga xush xabar elib kelganda, ular mo'l va qadimiy madaniyat, shundoqla hayotiy kuchga ega xalqdan ta'sirlangan edi. Amerikaliklar Xitoyda faqat din taqtibli qolmay, ular yana Xitoydagi tunji va eng yaxshi universitetlarni qurib bergan edi. Ikkinchi dunyo urushi qo'zg'alganda biz Xitoy bilan birga imperializmga qarshi ittifoqdosh bo'ldik. Shu qitimliq urushdan keyin Amerika Xitoyning Birlashgan Davlatlar Tashkiloti xartiyasi a'zosi va urushdan keyingi dunyoni qurg'uvchilar qatoridan bo'lganligini kapolatga ega qildi. Biroq Xitoy Kommunist partiyasi 1949-yili hokimiyatni qo'lga olgandan keyin hokim mutlaqlik kengaymichilik siyosatini yo'lga qo'ydi. Bu ikki davlat bir safda turib urush qilib, saq 5 yildan keyin Koreya yarim orolining tog' jilg'ilarida bir-biriga qarshi urush qildi. Mening dadam bu urushlarga erkinlikning oldingi qismida turib shohid bo'lgan edi. Hatto ichinishli Koreya urushimi har ikki tarafning bizni shuncha uzun yillar bog'lab turgan munosabatlarni asliga keltirish o'rtaq orzuyimizni yo'qotolmadi. Xitoyning Amerika Qo'shma Shtatlaridan yiroqlashishi 1972-yildan boshlab oyoqlashdi. Arqadan uzun o'tmayla biz diplomatik munosabatni qayta qurib, o'zaro iqtisod yo'limizni ochdik. Amerika universitetlari yangi avlod Xitoy injenerlari, savdo sohasidagi liderlar, olimlar va amaldorlarni tarbiyalashni boshladi. Sovet ittifoqi yiqilgandan keyin biz Xitoy cho'qim erkin davlatga aylandi deb o'yladik. Amerika kelgusiga umidvorlik bilan nazar tashlab, 21-asrning yetib kelishi bilan tang Beijingga iqtisodimizning ishini ochdik. Xitoyni dunyo savdo tashkilotiga ilib kirdik. Bizdan ilgirki hukumatlar Xitoyning faqat iqtisodiy jihatla emas, balki siyosiy jihatdami shaxsiy ig'dorchilik, diniy erkinlik va insoniy huquq qatorliq klassik liberal prinsiplarni hurmat qiladigan erkinlik qarab taraqqiy qilishini umid qilgan edi. Biroq bu umidi amalga oshmadi. Erkinlik tushi Xitoy xalqidan nihoyat yiroq bo'lib keldi. Beijing Deng Xiaopingning mashhur islohot va ishni ichib o'tish siyosatiga rioya qilmadi. O'tgan 17 yilda Xitoyning ichki ishlab chiqarish umumiy qiymati 9 hassa qatlanib, dunyodagi ikkinchi cho'ng iqtisodiy gavdaga aylandi. Bu muvaffaqiyatning ko'p qismi Amerikaning Xitoyga mablag' silishidan kelgan. Xitoy Kommunist partiyasi yana ig'ir tamojna biji, import miqdorini cheklash, pul monopol qilish, texnika maxfiyatini oshkorlashga majburlash, aqliy mulkni o'g'irlash,
Sanab kelsak yana kemp sanoyidagi o'xshash sohalarda ishsizlik yordam puli berish qatorliq erkin va adil savdo qoidalariga uyg'un kelmaydigan siyosat qurol ambarlarini ishlatib keldi. Beijing bu siyosatlar bilan raqobatchilari bo'libmi Amerikani ig'ir ziyonga uchratib, o'zining sanoat ishlab chiqarish asosini qurib chiqdi. Xitoyning harakatlari o'tgan yili Amerika Qo'shma Shtatlari bilan bo'lgan savdoda 375 milliard dollarlik savdo qizil raqamini keltirib chiqadi. Bu bizning yer shari umumiy savdo qizil raqamining taxminan 20ga to'g'ri keldi. Prezident Trump bu hafta shundoq dedi. Biz o'tgan 25 yilda Xitoyni o'zimiz qurib chiqdik. Növbətdə Xitay Kommunistik Partiyası 2025 yılı Xitay sanoat planı orqali dunyoning eng ilg'or texnikalari, jumladan mashina odam texnikasi, biotexnologiyasi va sun'iy idrok texnikalarini kontrol qilishni nishonladi. 21 asr iqtisodining eng yuqori pallasiga qo'mondonlik qilish uchun Beijing o'zining byurokratlari va savdogarlarga hech qanday vosita tanlamasdan davlatimizning dunyodagi iqtisodiy hukmronlik asosi bo'lgan Amerikaning aqliy mulkini qo'lga tushirishga buyruq tushirdi. Beijing hozir nurg'un Amerika shirkatlarini o'zlarining savdo maxfiyatligini Xitoyda savdo qilish badaliga topshirib berishni talab qilmoqda. Xitoy yana Amerika shirkatlarining ijodiy mahsulotlariga erishish uchun Amerika shirkatlarini qo'lga keltirishga moslashtiryapti. Iqtisodiy yordam beryapti. Hammadan yomoni Xitoyning bexatarlik tarmoqlari Amerikaning eng yangi va o'zgacha harbiy texnikalargacha to'p setilish uchun parda orqasida qo'mondonlik qilyapti. Xitoy Kommunistik Partiyasi bu o'g'irlangan texnikalarni ishlatish orqali o'zlarining palti kakillarini bilib, eng o'tkir shamsharga aylantirmoqda. Xitoyning harbiy xarajatga ajratgan chiqimi butun Osiyo davlatlarining umumiy yig'indisidan ko'p bo'lib, Beijing Amerikaning quruqlik, dengiz, havo va olam bo'shligining harbiy sohasidagi barliq afzalliklarini yo'qotishni oldingi nishon qilib kelishyotir. Xitoy Amerika Qo'shma Shtatlarini g'arbiy yerim shardan qo'g'lab chiqarib, bizni o'zimizning ittifoqdoshlarimizga yordam berishdan to'smoqchi bo'lyapti. Beijing o'zining kuchini azaldan bundoq ishlatib boqmagan. Xitoy harbiy paraxotlari Yaponiya boshqarishidagi Senkaku taqim orollari atrofida qarorlik chorlash ilib beryapti. Xitoy rahbari 2015-yili Aqsaroyning Aturgul bog'chasida turib, o'z davlatining Janubiy Xitoy dengiz tavalligini harbiylashtirish muddaosi yo'qligini aytgan bo'lsa, bugun Beijing o'zi yasagan sun'iy orollarning ustiga qurgan harbiy bazalarida eng ilg'or bo'lgan paraxot va havodan boshqarilgan bombalarga qarshi uskunlarni o'rlashtirdi. Xitoyning ig'vogarchiligi bu hafta ochiq oshkorlandi. Amerika dengiz armiyasining vayron qilg'ich paraxoti Janubiy Xitoy dengiz rayonida erkin yurish huquqini ijro qilayotganda, Xitoy dengiz armiyasining paraxotlari 45 yardgacha yiqilib, paraxotimizni so'qilishdan saqlanish uchun darhol chekinishga majburladi. Bunda talablarcha ig'vogarchilikka qarshi Amerika Qo'shma Shtatlari dengiz armiyasi xalqaro qonun ruxsat qilgan va davlatimizning manfaati talab qilgan har qanday doirada uchish, dengiz yurish qilish va mashg'ulot qilishni davomlashtirdi. Biz Amerika Qo'shma Shtatlari hargiz qo'rqib qolmaymiz. Biz hargiz orqaga chekinmaymiz. Amerika iqtisodiy erkinlikning Xitoyni biz va dunyo bilan texmo zo'r ko'lamda hamkorlashib elib berishini umid qilgan edik. Aksicha, Xitoy o'zining ishlayotgan harbiy kuchini texmo oshirish uchun iqtisodiy ig'vogarchilikni tanladi. Beijing biz yana umid qilgandek o'z xalqiga erkinlik bermadi. Bir mezgil Beijing erkinlik va insoniy huquqni hurmat qilishga bir g'irich ilgirlagan bo'lsa, yaqindan beri u yana orqaga chekinib, kontrol qilish
va zulm qilish siyosatiga qaytib keldi. Bugun Xitoy tarixda misli ko'rilmagan fuqarolarni nazorat qilish davlatini qurib chiqdi. Hammani qoplagan bu nazorat hamisha Amerika texnikasining yordami bilan bargan sari ko'paymoqda va kengaymoqda. Xitoyning buyuk tam to'saq plani uchurlarning Xitoy xalqiga erkin yetib berishini butun amallar bilan to'smoqda. 2020-yilga borganda Xitoy hukmronlari Orwelliancha zo'ravonlik sistemasini yo'l qo'yib, ijtimoiy ishonch numur orqali har bir fuqaroning yuzini taniydigan darajada jamiyatni kontrol qilmoqchi bo'lib o'tdi. Mazkur programning loyihasida mundaq deyilgan: ishonchlik kishilarni hammiyada erkin yaraydigan qilib, ishonchsiz kishilarni bir qadam ma'olmaydigan qilish kerak. Diniy erkinlik masalasiga kelsak, Xitoy xristianlari, buddistlar va musulmonlarga qartilgan vahshiy bostirishning yangi to'lqini boshlandi. O'tgan oyda Beijing Xitoydagi eng cho'ng yer osti cherkovidan birini taqib etdi. Davlatning hamma yerda doiralar kiristlarni hukm talqon qildi. Injillarni ko'ydirdi. E'tiqodchilarni turmaga soldi. Beijing Vatikan bilan kelishim tuzib, ochiq oshkora ateist bo'lgan kommunist partiyaga katolik poplarni bevosita tayinlash huquqiga erishdi. Xitoydagi xristianlar uchun bu bir ofat davri hisoblandi. Beijing yana buddizm dinini chetga qoqmoqda. O'tgan 10 yildan beri 150 dan ortiq Tibet Budda rohiblari Xitoyning ularning e'tiqodi va madaniyatini bostirishiga norozilik bildirib, o'ziga o't qo'yib oldi. Xinjiangda Xitoy Kommunist partiyasi 1 milliondek Uyg'ur musulmonlarini 24 soat kalla yuydigan hukumat lagerlariga qamadi. Bu lagerlardan aman qolg'uvchilar o'zlarining kechirmishlarini Beijingning Uyg'ur madaniyatini siqib chiqarish, Uyg'urlarning e'tiqodini vayron qilishga urinish bilan tasvirlab kelmoqda. Ammo xuddi tarix isbotlagandek, o'z xalqini ekspluatatsiya qiladigan davlat nihoyatda oz hukm suralaydi. Beijingning o'zining zulmini dunyo bo'ylab kengaytirish, Beijing o'zining zulmini dunyo bo'ylab kengaytirishga urinmoqda. Xuddi Hudsunning tadqiqotchisi doktor Michael Pillsbury aytgandek, Xitoy Amerika hukumatining harakati va nishoniga qarshi turmoqda. Amaliyotda Xitoy Beijingning o'zining tinchlik yoki ijobiy maqsadlariga qarshi holda Amerikaning ittifoqdoshlari va dushmanlari bilan hamkorlik o'rnatmoqda. Xitoy atalmış qarz diplomatiyasi usulini ishlatib, o'z ta'sir doirasini kengaytmoqda. Bugun bu davlat Osiyodan Afrikagacha, Yevropadan Latin Amerikasigacha har qaysi davlat hukumatlarining asosiy muassasa qurilishi uchun qarz berish orqali 100 milliardlab dollar ta'minlamoqda. Bu qarzning shartlari bo'lsa maxfiy bo'lib, haqiqiy foydasi ko'rinarli darajada Xitoyga qarab oqmoqda. Biz Sri Lankaga qarab boqaylik. Ular Xitoy davlat egiligidagi shirkatlardan savdo qiymati aniq bo'lmagan port yasash uchun g'oyat zo'r summada qarz olgan. 2 yil avval bu davlat bu qarzni to'lay olmay qoldi. Shuning bilan Xitoy Sri Lankani bu yangi portni Xitoyga o'tkazib berishga qistadi. Balkim bu port uzunga qolmay Xitoyning ishlayotgan dengiz armiyasining avangard harbiy basiga aylanishi mumkin. O'zimizning yerim sharimizga kelsak, Beijing Venezueladagi chirik va iqtidorsiz Maduro rejimiga hayot sharbati uzatdi. Neft bilan qaytirisi bo'ldiganga odamni shak qo'zg'aydigan 5 milliard dollarlik qarz va'da qildi. Beijing bu davlatning eng cho'ng birdan-bir qarz bergisi bo'lib, Venezuela xalqini 50 milliard dollarlik qarzga paturdi. Beijing yana Xitoyning strategik nishonlarini sharoit bilan ta'minlashga va'da qilgan kandidatlar va partiyalarni bevosita qo'llash orqali ba'zi davlatlarning siyosiy sohasini chiriklashtirmoqda. O'tgan yildan beri
Xitoy Kommunist partiyasi Latin Amerikasidagi 3 davlatni Tayvan bilan bo'lgan munosabatni uzib, Beijingni e'tirof qilishga qoyil qildi. Bu harakatlar Tayvan bo'g'zining bexatarligiga og'ir tahdid ilib keldi. Amerika Qo'shma Shtatlari buni aybladi. Hukumatimiz uch birlashma bayonot va Tayvan munosabat qonuni etilgandek bir davlat siyosatini hurmat qilishni davomlashtirish bilan birga Amerika davomli Tayvanning demokratiya yo'lida turishi barliq Xitoy xalqi uchun yaxshi bir yo'l ko'rsatganligiga ishonadi. Bular Xitoyning o'zining dunyodagi strategik manfaatini texmo zo'r ko'lamlashgan va puxta bo'lgan usullar bilan ilgari surish uchun yo'lga qo'yayotgan usullardan aran bir nechasidan iborat. Ammo ilgirki hukumatlar Xitoyning harakatlariga sal qaradi. Hatto nurg'un sohalarda Xitoyning nishoniga yordam berdi. Ammo u kunlar endi kammas ketdi. Prezident Trumpning rahbarligi ostida Amerika Qo'shma Shtatlari bizning manfaatimizni yangilangan Amerika qurti bilan qo'g'dimoqda. Biz tarixdagi eng qudratli harbiy kuchimizni yili ham kuchli qilish uchun tirishayotimiz. Bu yilning beshida Prezident Trump harbiy qudratimizni hamma sohada kuchaytirish uchun 716 milliard dollarlik xamchot qonuniga imzo qo'ydi. Bu Prezident Ronald Reagan'dan beri eng cho'ng davlat bexatarlik tayyorlik bo'lib hisoblanadi. Biz yadro qurol ambarimizni zamonaviylashtiramiz. Biz yangi va davr bo'lgich kurashchi aeroplanlarimizni taraqqiy qildiryapmiz. Biz yangi avlod olam boshqa kemalarimiz va jang paraxotlarimizni taraqqiy qildiryapmiz. Qurolli kuchlarimizga tarixdan beri eng zo'r ko'lamda mablag' solyapmiz. Bu bizning olam boshqidagi kuchimizni kapolatga ega qilish uchun Amerika Qo'shma Shtatlari olam boshqidagi armiyasini qurishimiz, dushmanlarimizni cheklash uchun to'y dunyosidagi iqtidorimizni oshirish qatorliq tirishchiligimizni o'z ichiga oladi. Navbatda Prezident Trumpning rahbarligida davlatimiz 250 milliard dollarlik Xitoy mahsulotiga tamojna beji jazosi yo'l qo'ydi. Bu Beijingning qo'lga tushirish va kontrol qilishga urinayotgan ilg'or texnik sohasini qaratmali holda nishonlagan. Prezident shuni ochiq jakarladiki, adil va muvofiq kelishim tuzmagicha biz bu sonni 2 ga qatlash ehtimoli bo'lgan darajada texmo ko'p jazo yurgizamiz. Tadbirlarimiz muhim natijalarga erishdi. Xitoyning eng cho'ng pay bozori mush yilning oldingi 9 oyida 25% tövelledi. Bunun asaslık sebebi devletimizin Beijing'nin savdo qilmishiga qarta o'rindan dast turganligi bilan munosabatlikdir. Xuddi Prezident Trump aytgandek, biz Xitoy bozorining ziyon tortishini xohlamaymiz. Amaliyotda biz ularning gullanishini xohlaymiz. Biroq Amerika Qo'shma Shtatlari Beijing'ning erkin, adil ve o'zaro foyda yetkazadigan savdo siyosatini qo'llashni talab qiladi. Afsusnarligi, Xitoy hukmronlari hozirgacha bundaq bir yo'l ilishni rad qildi. Amerika xalqining shuni bilish haqqi borki, Beijing Prezident Trumpning qo'llangan harakatidan o'chilish uchun bizning prezidentimiz, bizning g'oyamiz va bizning davlatimizning eng qimmatli prinsiplarini qo'llashni bichit qilish uchun nihoyat mukammal va maslashtirilgan bir harakat başladı. Bugun mening sizlarga Xitoyning harakatlari haqida deb bermoqchi bo'lganim, ba'zilari bizning axborot tarmoqlarimizning bağlışından o'tgan. Ba'zilari oshkora erishkili bo'lgan paketlardan iborat. Men yuqorida aytgandek, Beijing o'zining ta'sirini oshirish va manfaatni kafolatlantirish uchun davlatning barliq choralarini ish qilyapti. Xitoy o'z kuchini oldin qo'l silish va majburlash xarakterida Amerikaning davlat ichi va tashqi siyosatiga aralashish uchun ishlatyapti. Xitoy Kommunist partiyasi Amerika shirkatlari, kino studiyalari, universitetlari, aqllar ambarlari, tadqiqotchilar, muxbirlar, yerlik, shtatlik, federatsiya darajalik amaldorlarni o'zlari bilan hamkorlashishga mukofotlayapti yoki majburlayapti.
Hammadan yomoni Xitoy Amerika jamoat fikriga ta'sir ko'rsatish va 2020-yildagi prezident saylovini o'ziga foydali muhitga aylantirish uchun 2018-yillik o'ttir mezgillik saylovga ta'sir ko'rsatish uchun misli ko'rilmagan darajada tirishchanlik ko'rsatyapti. Gapning ochiqini aytsak, prezident Trumpning rahbarligi hukm suryapti. Shundaqla Xitoy boshqa bir Amerika prezidentini izlayapti. Xitoy Amerika demokratiyasiga aralashyapti. Xuddi prezident Trump o'tgan hafta aytib o'tgandek, biz Xitoyning oldimizdagi 2018-yillik o'ttir mezgillik saylovga aralashishga urinayotganligini bayqadik. Bizning axborot uchur tarmoqlarimiz shundoq deydi. Xitoyning Amerikaning federatsiya va yerlik hukumatlar o'tirisida siyosat jihatda bo'linish paydo qilish, Beijingning siyosiy ta'sirini oshirish uchun sodada jazolashga o'xshash usullar bilan Amerikaning shtat va yerlik hukumatlari va amaldorlarini nishonlab kelmoqda. 6-oyda Beijing tashviqot va nazorat izohati nomida nihoyat sezgur bir hujjatni taqatdi. Uningda Xitoy cho'qim Amerika Qo'shma Shtatlaridagi o'xshamagan guruhlarni bo'lish uchun nihoyat astoydillik va inchkilik bilan qattiq harakat qilish kerak deyilgan. Bu maqsad uchun Beijing maxfiy rol o'ynag'uchilar, oldingi safdagi tashkilotlar, tashviqot vositalarini harakatlantirib, Amerikaning Xitoy siyosati tushunchasini burmoqchi bo'lgan. Bizning axborot tarmoqlarimizning bir yuqori darajalik a'zosining menga aytishicha, Xitoyning davlatimizni qilayotganlari oldida Rossiyaning qilmishlari hech nima emas ekan. Yuqori darajalik Xitoy amaldorlari Amerika shirkatlarining rahbarlarini Xitoydagi savdoni davomlashtirish uchun hukumatimizning Xitoyga qaratgan savdo jazosini ayblashga qistigan. Yaqinqi bir misolda Xitoy amaldorlari bir cho'ng Amerika shirkatiga agar Amerika hukumatining Xitoy siyosatini ayblamasa, ularning Xitoydagi tijorat kinishkasini tortib olamiz deb tahdid solgan. O'ttir mezgillik saylovga ta'sir ko'rsatish ishiga kelsak, sizlar Beijingning bizning tamojna beji jazoyimizga qarshi inkosiga qarsanglar bo'ladi. Ular 2018-yillik saylovda muhim rol o'ynaydigan savdo sohalari va shtatlarni alohida nishonga oldi. Pek uslab ketdim. Subhan. Rahmat. Bir parazda 2016-yili prezident prezident Trump uchun bilet tashlagan Amerikadagi 80% nahiyalar Xitoy tarafidan nishonlangan bo'lib, Xitoy bu yerdagi bilet tashlovchilarni bizning hukumatimizga qarshi turishga urinmoqda. Xitoy yana Amerika saylovchilariga bevosita tadbir qo'llanmoqda. O'tgan hafta Xitoy hukumati bizning Xitoydagi bosh elchimizning yurti 2018-yildagi muhim bo'lgan shtatdagi bir gazet Des Moines xotirasiga ko'p betlik qo'shimcha bet chiqarish uchun pul to'lagan. Bu qo'shimcha bet qarmoqqa gazetdek loyihalangan bo'lib, bizning savdo siyosatimizni asossiz va ay ovaliqlarga ziyonli qilib sifatlagan. Ta'limimizga yarasha Amerikaliklar buni qabul qilmaydi. Masalan, Amerika dehqonlari prezident Trump bilan bir saf turyapti. Ular prezidentning keskin maydonidan kelgan natijani ko'ryapti. Bu haftalik Amerika, Kanada, Meksika kelishimi buning jumlasidan bo'lib, biz buningda Shimoliy Amerika bozorlarini Amerika dehqonlari va sanoatchilar uchun cho'ng g'alaba ilib kelgan darajada ochdik. Biz Xitoyning harakatlari faqat bizning siyosatimiz va siyosatlarimizga ta'sir ko'rsatishga markazlashmagan. Beijing o'zining iqtisodiy afzalligini kengaytirish, Xitoyning cho'ng ichki bozori bilan ozdirish va o'zining Amerika shirkatlariga bo'lgan ta'sirini ilgari surish uchun qadamlar olmoqda. Beijing hozir Xitoyda mashg'ulot ilib boradigan
Amerika Birleşme Məbləğ şirketlerden Komünistik Partiyanın adam işletiş ve məbləğ silishni qarar qilishda kuchli huquqni ilish uchun shirkatlarda kompartiya partiyalarini qurishni talab qilyapti. Xitoy doiralari yana Tayvanni alayida coğrafiyalik gavda deb tasvirlagan yoki Tibetni ayirib qaragan Amerika shirkatlariga tahdid solgan. Beijing Delta Aviasiya şirketining Tayvanni Xitoyning bir o'lkasi deb atamaganligi uchun o'zining to'r bekitida oshkora kechirim so'rashga majburlagan. Xitoy yana Marriott mehmonxonasining Tibet haqidagi bir Twitter uchurini yoqtirib yurak bergan bir Amerikalik xizmatchisini ishdan bo'shatishga bisim tushirgan. Beijing yana qarorlik holda Xitoyni butunlay ijobiy yo'sinda tasvirlashni talab qilgan bo'lib, undaq qilmagan studio va film ishlovchilarini jazolagan. Beijingning tekshirish aparatlari Xitoyni hatto ozroq tanqid qilgan filmlarni qonunsiz deb e'lon qilishga yoki tahrirlashga nihoyat tez tutish qilib kelgan. Dünya urushi Z nomli filmda Xitoyda barliq kelgan bir virusning gapi chiqqanligi tilga ilingan sahna so'zi kesib o'tilgan. Qizil Sahar filmidagi nachar ablahlar Xitoy emas, Shimoliy Koreyalik qilib tasvirlashga o'zgartirilgan. So'didan boshqa Xitoy Kommunistik partiyasi milliardlagan dollarni Amerika Qo'shma Shtatlari va boshqa davlatlarda tashviqot uchun ishlatyapti. Xitoy Xalqaro radiosi hozir Beijingni maqtaydigan programmalarni 30 dan ortiq Amerika medialarida nurg'un Amerika shaharlari taqtidi. Xitoy Xalqaro televiziya kanali 75 million Amerikaliklarga taqtilgan bo'lib, ular buyruqni bevosita Xitoy Kommunistik partiyasidagi xo'jayinlardan qabul qildi. Xitoyning yuqori amaldorlari bu kanalning bosh idorasini ziyorat qilganda aytgandek, partiya va hukumat boshqarishidagi media tashviqotning oldingi frontidir. Ularning familiyasi partiya bo'lishi kerak. Shunga Amerika Adolat ministrligi o'tgan hafta Xitoy tashviqot vositalaridan o'zini chet el agentligi deb tizimlashni talab qildi. Kommunistik partiya yana tekshirishda cho'nqirilgan Amerikalik muxbirlarning Xitoydagi tuqqanlari tahdid solgan va tutqun qilgan. Amerika media shirkatlarining to'r bekatlarini taqib etgan. Amerikalik muxbirlarga viza olishni qiyinlashtirgan. Bu New York vaqtida bir qism Xitoy rahbarlarining boylik haqidagi tekshirish dokladini nashr qilgandan keyin yuz bergan. Biroq media Xitoy Kommunistik partiyasi tekshirish madaniyatini yetildirishni izlayotgan birdan-bir joy emas. Xitoy akademik saharadimi shundoq qilyapti. Xitoy o'quvchilar uyushmalari va olimlar birlashmalariga qarab boqayli. Ularning Amerikadagi maktablarda 150 dan ortiq tarmoqlari bor bo'lib, bu guruhlar Amerikada o'qiyotgan 430 mingdan ortiq Xitoy millatidan bo'lgan o'quvchilarning ijtimoiy faoliyatlarini tashkillashga yordam beradi. Ular yana Xitoy o'quvchilari va Amerika maktablarining kommunistik partiya siyosatiga zid bo'lgan hamon Xitoy elchixonalari va konsulxonalariga xabar berdi. Maryland shtatidagi bir Xitoy o'quvchi o'zining o'qish bitirish murosimidagi so'zida Amerikadagi erkin so'zlash muhiti va erkin havoni tilga olgan. Xitoy Kommunistik partiyasining organ gazeti darhol uni qattiq ayblagan. U Xitoydagi qattiq kontrol qilinadigan ijtimoiy taratqudagi qattiq hujumlarning qurboni bo'lgan. Ata-onasi haqoratlangan. Universitetning o'ziga kelsak, burunqi saldak o'quvchi manbasi amdilikda tomchiga aylanib qolgan. Xitoy akademiya sohasidagi bisimlarni yana boshqa usullar bilan ijro qilmoqda. Beijing universitetlar, aqllar ambalari va olimlarga saxiylik bilan fondi ta'minlab,
Xitoy Kommunist partiyasi yoqtirmaydigan yoki xatarlik deb qaraydigan iddialardan yiroqlashishni talab qilgan. Xitoy mutaxassislari shuni bildiki, agar ularning tadqiqoti Beijingning maydoni bilan o'xshash bo'lmasa, o'zlarining viza ola olmaydiganligi yoki kechiktiradiganligini obdan biladi. Hudson instituti o'zi bevosita duch kelgandek, Xitoy fondidan o'zini qochirgan olimlar va guruhlarmi o'xshashlar hujum nishoni bo'lib qolgan. Hudsondagilar Beijing hukumati yoqtirmaydigan bir so'zlikchiga so'zlash fursati bergandan keyin, mana sizlarning to'r bektinglarmi Shanxaydan kelgan bir qitimliq qattiq to'r hujumi uchirdi. Hudson instituti shuni hammamizning yaxshi biladiki, Xitoy Kommunist partiyasi bugungi Amerikada akademik erkinlik va so'z erkinligini bichit qilish uchun tirishchanlik qilmoqda. Xitoy qo'llangan barliq harakatlarni birlashtirib qarasak, Amerika jamoat fikri va siyosatini prezident Donald Trump rahbarligidagi Amerika birinchi siyosatini yiroqlashtirish uchun kuchayotgan bir harakat ekanligini ko'ramiz. Biroq bizning Xitoy hukmronligi birdigan uchurimiz, Amerika prezidenti hargiz ortiq chekinmaydi. Amerika xalqi hargiz sizlarga yig'ib ketmaydi. Biz Beijing bilan munosabatni yaxshilashni umid qilish bilan birga, bizning bexatarligimiz va iqtisodimiz uchun kuchli turishni davomlashtiramiz. Bizning hukumatimiz Amerika manfaati, Amerikaliklarning xizmat fursati va Amerika bexatarligini qo'g'dash uchun hal qiluvchi harakatlarni davomlashtirdi. Biz harbiy kuchimizni qayta qurgandek, endi Tinch okean bo'ylab Amerika manfaatini ilgari surishni davomlashtiramiz. Biz Xitoyning savdo qilmishiga inkos qaytarish bilan birga, Xitoy bilan davomli erkin, adil va o'zaro bo'lgan savdo fursatini talab qilamiz. Beijingning o'zining savdo to'saqlarini bekor qilishini, mas'uliyat, majburiyatlarini ado qilishini, xuddi biz o'z iqtisodimizni ochgandek, bizgimi o'z iqtisodini to'liq ichishini talab qilamiz. Biz toki Beijing Amerikaning aqliy mulk huquqini o'g'irlashni mangulik to'xtatganga qadar Beijingga qarshi harakat qilishni qat'iy davomlashtiramiz. Beijing majburiy texnika oshkorlashga zo'rlash qilmishini to'xtatganga qadar biz qat'iy kuch turamiz. Biz Amerika korxonalarining shaxsiy ig'dorchilik huquqini qat'iy qo'g'daymiz. Biz erkin va ochiq bo'lgan Hindi Tinch okean g'oyamizni ilgari surish uchun rayondagi Hindistondan boshlab Samurag'icha biz bilan o'rtaq qimmat qarashlarga ega davlatlar bilan aloqamizni kuchaytiramiz. Bizning munosabatimiz egallanish emas, balki hamkorlik ustiga qurilgan hurmat ruhidan taraqqiy qiladi. Bizning yangi savdo kelishimlarimiz xuddi o'tgan hafta Prezident Donald Trump Janubiy Koreya bilan kuchaytirilgan savdo to'xtami imzolagandek ikki taraflik manfaatga asoslandi. Biz yana pat orada Yaponiya bilan ikki taraflik erkin savdo kelishimi imzolash uchun tarixiy suhbatlarni boshlaymiz. Men sizlarga yana shuni deganligimdan xursandman. Biz xalqaro taraqqiyot va pul muomala programmalarini ilgari suryapmiz. Chet el davlatlariga Xitoyning qarz qiltiqi. Biz chet el davlatlariga Xitoyning qarz qiltiqi diplomatiyasi o'rniga adil va oshkora bo'lgan tanlashni sunamiz. Muhimi, mushu hafta Prezident Trump qurilish qonun loyihasi qonuniga imzo qo'ydi. Kelar hafta men sharaf bilan Amerika Qo'shma Shtatlariga vakolatan Singapurdagi Osiyo boshliqlar yig'ini ve Asya Tinch okean iqtisodiy hamkorlik yig'iniga qatnashaman. Bu yerda biz erkin ve oshkora bo'lgan Hindi Tinch okeanini qo'llash uchun yangi tadbirlarni oshkorlaymiz. Men Prezident Donald Trumpning nomidan Amerikaning Hindi Tinch okeaniga bo'lgan ahdisi azaldan buncha kuchli bo'lmaganligini yetkazmoqchiman. Davlatimizga nisbatan biz o'zimizning manfaatini qo'g'dash uchun
chet el mablag'i komitetini kuchaytirib, davlat bexatarligimizni Beijingning ziyonli qilmishlaridan saqlash uchun Xitoyning Amerikadagi mablag' solish ahvolini qattiq nazorat qilamiz. Beijingning Amerikaning siyosati va siyosatlariga yomon g'arazlik bilan aralashish qilmishlariga kelsak, mayli u qanday shaklda bo'lishidan qat'iy nazar buni davomli oshkorlaymiz. Biz jamiyatdagi har soha rahbarlar bilan birlashib, davlatimizning manfaati va eng qimmatli idealarini qo'g'daymiz. Amerika xalqi hal qilg'uch rol o'ynaydi. Darvaqa ular haqiqatan muhim rol o'ynab kelmoqda. Biz bu yerda to'plashgan mushu paytda Amerikaning hamma yerda bir o'rtaq tonish bosh ko'tarmoqda. Texmo ko'p shirkat rahbarlari kilar pasli Xitoy bozoriga sho'ng'ib kirishdan burun aqliy mulkni o'tinib berish yoki Xitoyning fuqarolarga zulm qilishiga yordam berishdan derak berandi yo'q. Bu vaqtda ikki qitim o'yinlagan bo'ldi. Biroq texmo ko'p korxonalar qoidaga bo'ysunish kerak. Masalan, Google darhol Xitoy Kommunistik partiyasining nazoratchilikni kuchaytiradigan va Xitoy fuqarolarining shaxsiy huquqiga tajovuz qiladigan uchar ajdarho planini darhol to'xtatish kerak. Texmo ko'p muxbirlarning hech qanday qo'rqinch yoki manfaatni o'ylashmasdan Xitoyning bizning jamiyatimizga qandaq va nima uchun sho'ng'ib kirganligini xabar qilayotganligini ko'rish kishini xursand qiladi. Biz Amerika va xalqaro xabar organlarining bu harakatga texmo ko'lamlashgan holda qatnashishini umid qilamiz. Texmo ko'p tadqiqotchilar va olimlar ilmiy tadqiqot erkinligini qo'g'dash uchun so'zlayotdi. Har bir dollar pulning orqasida munosib bo'lgan talabi bo'lganligini tunib yetgan texmo ko'p universitetlar, aqllar omborlari va tadqiqot markazlari Beijingning iziq turg'uchi pulini rad qilishga boshladi. Biz bu xil iqimning ko'payishiga ishonamiz. Davlatimizning hamma yerida Amerika xalqi hukumatimizning harakatlari va prezidentning rahbarligi orqali nurg'un amerikaliklarning Xitoy bilan iqtisodiy va strategik munosabatni qayta tanlashga bo'lgan yangi minnatdorligi va sezgirlikni to'lib yetdi. Prezident Trumpning rahbarligi ostida men sizlarga Amerikaning o'z yo'lida mustahkam turadiganligini jazmlashtiraman. Xitoy Amerika xalqi va har ikki partiyadan saylangan amaldorlarning qat'iy iroda kelganligini cho'qin bilish kerak. Bizning davlat bexatarlik strategiyamiz bayon qilgandek, biz shuni asqatishimiz kerakki, raqobat hamisha dushmanlikdan derak bermaydi. Prezident Trump shuni ochiq chakarladi. Biz Beijing bilan davlatimizning gullanishi va bexatarligini kafolatga ega qiladigan munosabatni, ijobiy munosabatni xohlaymiz. Beijing bu xil g'oyadan yiroqlashayotgan bo'lsa-mu, Xitoy hukmronlari yili ham rilsga qaytib, ikki tarafning necha 10 yil burungi munosabatni sifatlaydigan islohot va ichitish ro'yiga qaytib kelalaydi. Amerika xalqi buningdan ko'p narsaga muhtoj emas. Xitoy xalqimi buningdan oz narsaga haqdor emas. Xitoyning ulug' yozuvchisi Lushin hamisha o'z davlatida shundoq zarlab, mundoq yozadi. Xitoylar ajnabiylarga hamisha yoki zo'ravonlardek qaraydi, yoki muqaddas farishtalardek muomala qiladi. Xitoylar hargiz chet elliklarga qat'iy barobar muomala qilmaydi. Mana bugun Amerika Xitoyga o'z qo'lini uzatdi. Biz Beijingning tizla Amerikaga so'z bilan emas, harakat bilan, yangicha hurmat bilan inkas qaytarishni umid qilamiz. Ammo Xitoy shuni bilib qolsinki, biz Xitoy bilan bo'lgan munosabat toki odillik, o'zaro bo'lish va bizning egilik huquqimizga hurmat qilish ustiga puxtalanmoqcha qat'iy bo'ldi qilmaymiz. Xitoylarda bir qadimiy maqol tamsil bor. İnsan bugunni ko'rdi, Tangri yiroqni ko'rdi. Biz oldimizga qaratmoqmiz.
Biz qat'iy iroda va e'tiqod bilan tinchlik va gullanish yo'lini bo'ylab olg'a bosaylik. Biz Prezident Trumpning rahbarligi va g'oyasiga, u Xitoy bilan ilib berayotgan munosabatga ishonaylik. Amerika xalqi bilan Xitoy xalqi o'rtasidagi do'stlikka ishonaylik. Tangri ko'rib turgan kelgusiga ishonaylikki, Tangrining yordami bilan Amerika va Xitoy kelgusiga birga yuzlandi. Ko'pchilik rahmat. Tangri sizlarga omad bersin. Tangri Amerika Qo'shma Shtatlariga omad bersin. Muhtaram, hurmatli aziz qarindoshlar, Uyg'ur vatandoshlar, shuning bilan Amerika muavin prezidenti Michael Pence'ning 10 ayning 4 kuni Amerika poytaxti Washingtondagi konservativlarningki aqllarning biri bo'lgan Hudson instituti so'zlagan Amerika hukumatining Xitoy haqidagi yangi navbatlik strategiyasi degan nutqining Uyg'urcha tarjimasi e'lon qilindi. Bu tarjimaning teksti Uyg'ur agentligining Uyg'urcha so'rib bitimi e'lon qilindi. Qarindoshlarning bu nutqni tafsili anglab, Amerika hukumatining Xitoylarni qanchalik tushunganligi, buningdan keyin qanday siyosatni elib bormoqchi ekanligi, shundaqla Uyg'ur xalqining Amerika va Xitoy o'rtasidagi bu munosabatda o'zining manfaati va kelgusi qurmoqchi bo'lgan davlatimiz bilan qanday bog'lanishligi, aloqasi bo'lganligini muzokara qilishi, muhokama qilishini, siyosiy faoliyatchilarimiz, tadqiqotchilarimizning Amerika Xitoy munosabatida Uyg'ur masalasini tutgan o'rni haqida texmo ilmiy, astoydil, yiroqni ko'radigan bir pozitsiyada, tadbirlarda va choralar bo'lishini umid qilaman. Qarindoshlarimizga ko'pdan ko'p rahmat. Bu videoni ilishda yordamlashgan do'stim Salih Xudoyorga uning astoydillik bilan yordam qilganiga ko'pdan ko'p rahmat aytaman.